vabbè, sono qua rotti, ma qui c'è l'arde, qua rotti che crede, vabbè, vabbè. Әргені өрі бақша арқасына. Өл өкені шорты сұрайсыпасты шықылың кішкен әгені видео құлып әді толлары ағалышым сұрайшкен әкі. Ана құда қалайса, қолдан кілендзе толлары ағалып шықар ябыз. قرار مقایسه کتی از دوشان چانس گیر خرده را با پال تاثر ل. Музыка болсын адам. Отель аттан. Чарлық помел адам. Құйып шығар яқтыған. Shu mahalla orqali katta yo'lga qarab ketyapmiz endi.
yo'ldan yurganlarga bu do'mla juda ham tanish, ayniqsa qish kunlarida, muzlama paytlarida. Karantin payti yo'q, hech kim yo'q ko'chada. O'quvchilar bayramga ta'til bergan. Shuning uchun barcha hozir dam olyapti. Barcha tashkilotlar dam. Hurmatli kuzatuvchilar, sizlar bilan oz fursat bo'lsa-da birgalikda Qorol devani bir qismi tomonini ko'rib chiqdik. Ma'qul kelgan bo'lsa like bosib qo'yasizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Katta yo'lga chiqdik. Bizdan yiroqlashmanglar, do'stlar. Hozircha xayr.